O'zbekistonlik taniqli xonanda, olmacha, muhabbat, o'lim bor kabi ko'plab qo'shiqlar ijrochisi Sarvara bir necha yildirki Turkiyada yashamoqda. Uning Istanbulda ijod qilayotgandan bexabar san'at shinavandalari ham talaygina. Daryo muxbiri Mirolim Isajonov xonanda bilan ijtimoiy tarmoq orqali bog'lanib, bir qancha savollarga oydinlik kiritdi. Nima uchun ijodingizni aynan Turkiyada yashab davom ettirishga qaror qildingiz? Bu savolni ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'pchilik beryapti. Bilasizmi, Istanbulda ijod qilishni anchadan beri rejalashtirib yurardim. Chunki turk madaniyatiga yoshligimdan qiziqaman. 2018 yili onam, qizim, hali ham Turkiyada yashash rejangda bo'lsa, muxlislaring va ijodingni o'ylamasdan ket. Sening o'rningda bo'lganimda shu paytga qadar ketgan bo'lardim. Ba'zan odam orzularining ortidan quvishi ham kerak, deya maslahat berdi. Bir necha kundan so'ng esa volidam kutilmaganda vafot etdi. Onamning gaplari ta'sir qilib, o'sha yiliyoq Istanbulga yo'l oldim. Salkam 3 yildan buyon shu yerda istiqomat qilyapman. Turklarning musiqasi, madaniyati, yashash tarzi o'zbeklarga o'xshashligi bois qiyinchiliklarga duch kelganim yo'q. Bu yerda o'zbekistonlik tanish-bilishlar ham juda ko'p. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchi edim. O'zbekistonda zapretga tushmaganman. Men uchun barcha o'zbek tele va radio kanallar eshiklari hamisha ochiq. Hamon O'zbekiston fuqarosiman. Turkiya fuqaroligini olish istagim umuman yo'q. O'zbekistonga tez-tez borib kelaman. To'y xizmatlariga ko'p taklif etishadi. Istanbuldagi yoshlar telekanalining Do'stlik nomli loyihasida qatnashyapman. Ko'rsatuv orqali o'zbek milliy musiqasini targ'ib etishga harakat qilyapman. Turkiyaga kelishimdan asosiy maqsad pul topish emas. Xorijlik hamkasblarim bilan tajriba almashib, o'zimning yangi qirralarimni yuzaga chiqarish va musiqiy bilimlarimni yanada mustahkamlash niyatida kelganman, deydi xonanda Sarvara.